Qo'shma Shtatlarda 200 millionga yaqin odam ovoz berish huquqiga ega va ular orasida endilikda 10 ming o'zbekistonliklar ham bor. Va ular ko'p jihatdan butun Amerika jamiyatini aks ettiradi. Bir guruh respublikachilarga sodiq, oldin ham Donald Trampga ovoz bergan, bu safar ham uni quvvatlashmoqda. Ular asosan xususiy sektorda tadbirkorlik qiladi. Ikkinchi guruh Demokratik partiyaga kirgan hatto va Joe Bidenni quvvatlagan, bu safar Kamala Harrisga ovoz bermoqchi. Uchinchi guruh ham bor va ular asosan liberallardan iborat, yana lekin Joe Bidendan norozi va Kamala Harrisga ovoz bermoqchi emas va bunda ular asosan AQShning yaqin sharqqa nisbatan siyosatidan norozi ekanini bildiradi va musulmon saylovchi sifatida uchinchi partiyani tanlayotganini qayd etmoqda. Biz yuzlab vatandoshlar bilan gaplashib, o'tgan haftalar ichida shuni aniqladik. Ular uchun ham boshqa amerikaliklar singari tashqi siyosat muhim va undan ham muhimi iqtisod. Endi Markaziy Osiyoga nisbatan siyosatchi desak, uncha muhim emas deyishadi, chunki ular nazarida prezident kim bo'lishidan qat'iy nazar mintaqaga nisbatan yondashuv o'zgarmaydi.